Yo'q, Mana bemalol. shu 8 ta bo'lib pitssamiz, aka, 8 ta ishlash deb qo'ysangiz, aka, 500 ming so'm pul beraman. 8 ta ko'p, aka, lekin 4 ta tiqib yuboraman buni. 4 tada ketadimi, aka? Javob. Yuring, aka, bo'lmasa. Aka, lekin 4 ta ishlash deb qo'yaman deb karlab qo'ymadingizmi? Yo'q, aka, смело yeyaveraman. Nechinchi yilsiz? 2012, aka. 2012, 2012 da shunaqa karilloq bo'ladimi, ha? Bitta desert qilib bering, aka, gapingizga bo'lmasa. Mana qarang. Ketdi. 4 ta. Ketdi, qani. Ketsa ko'ramizmi? Ketdi. Bitta. Pisa, pisa, pesado. Pitssamiz yarmini yeb qo'ydingiz. To'rtta bo'lib pitssamiz qoldi, aka. To'rttasini bitta deb yuborasizmi? Aka, o'xshasa bitta tiqib yuboraman, bo'lmasa ikkitada. Qani bo'lsa bitta ko'ringizchi. Vem, vem, fica, fica, fica de quatro, vem, de quatro, vem, de quatro, de quatro, de quatro, fica de quatro, vem, de quatro, fica de quatro, vem, cachê. De quatro, vem, cachê. Aka, lekin gap bo'lishi mumkin emas. 8 ta ishlash deb qo'ying degandim, lekin 3 ta tiqib qolganingiz uchun man sizga, aka, 300 ming so'm degandim, 500 ming so'm bera olmadi. Imperiyaga obuna bo'lganmisiz? Imperiyaga? Mana bizlarga obuna bo'lgan ekanlar, lekin gap bo'lishi mumkin emas, aka. Mana sizga 100 ming so'm pul. Sizlarni obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqa pul yutib mumkin. Aka, rostdan o'zi 2012misiz? Yo'q, aka, 2008 Murzakonsiva. Murzakonsiva shu videoni 2008-yillik bo'ldi.